zavodan aka, bu xalqimlarga aytib beraylik, bu tushliklarga, bu nima deyapti bu? Ha? Mana akalar. Вообще zo'r. Mana shu kelajakda mana shunday bo'ladi. Xudo xolasa mana sementalimizni qarang aka. Mana akalar. Mana sementa. Sigirimiz ham o'zi chiroyli ekan, uzun ekan, ha? Uzun. Juda uzun ekan bu. Lumizin varianti bilan. Mana do'stlar, sog'imlari hamma narsasi zo'r. Mana tagiga yetib oldi. Nechta shvit ham sut yo'nalish. Ham demak go'sht yo'nalishiga ham ketaveradi. Bola rossiyskaga kirib deymi? Yerga yaqin mol ekan. Ham go'shtli to'shliklarga to'r beraylik mana akalar. Mana 8 oy to'ldirib, 9-chi oyga o'tdi mana. Sak garantiya. Mana chorni piyostra 7 oylik qornida bolasi bor. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Xudo xolasa biz har doimgidek Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani, ya'ni O'zbekiston press, ya'ni kolxozdamiz. Muzomiddin akamiz, Asin akamiz firmalarida. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Assalomu alaykum chorvoqlik YouTube ahli. Hammaga salom. Mana o'tkirchan yangi partiya keldi. Nasib bo'lsa mana ta'rifini beramiz tutibdi endi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Hurmatli yurtdoshlar, o'ta zo'rlari keldi. Endi kutmaymiz, uyga olib borib mana sirasi sog'ib, ha, foydalanaveramiz do'stlar. Demak, hafta kuniga chorshanba 2024-yil 18-sentabr sanasi bilan sizlarga sifatli shvit ona bola sigirlar hamda rossiyskilaridan Nizom akamiz olib kutdi mana. To'liq ma'lumotini akamiz o'zlari berib o'tadi. Aka, bu qanaqangi? O'tkirjon. Buni nima desak, shvitga gibrid. Shvitga gibrid. Bolasi unozi. Unozinchi. Mana chist shvit tug'ilgan. Chist shvit tushibdi mana. Birinchi qorin. Birinchi qoringa. Tush buzmagan hali. Mana tush buzmagan, g'inojin. Tomlarini ol. Mana akalar. Qorin ol. Birinchi qorin. Mana. Tush buzmagan. Tush buzmagan ekan. To'rttala tartib to'rt joyda joylashgan mana. G'inojimiz. Keyingisi? Keyingisi mana ikkinchi qorin. İkinci qoringa. İkinci qoringa ega rossiyski mana taglariga e'tibor beraylik. Zo'r taqlatdi lekin. 5-chi 6-chi kun balasi novoscha. 5-chi 6-chi kun deyapti. Bolachasi mana novoscha. Hozir yana ochiqda ko'rsatamiz endi. Mana. Bir chiroyli mana. Do'stlar mana ajoyib. Xudo xolasa. Mana shvitlari ko'pchilik akalarimiz kommentariy ham portlab ketgan. Shvitdan bo'lsin deb. Shvitni ham aka tozasi. Tozasi Qirg'izdan o'tgan. Toza Qirg'izdan kelgani mana do'stlar. Erkaklari bilan. Ikkinchi qoringa o'tkirjon. Mana. Ikkinchi qoringa. Ikkinchi qoringa. Ikkinchi qoringa ega. Bolasi novoscha. Bolasi novoscha. Novoscha. Narigi tomonda. Chiqarganda. Mana mana bu yerda erkaklarini qarang, mana bu tomondan olsangiz, mana Qirg'izda bilasiz kuydirib uradi. Mana bu yerdagimi? Mana do'stlar, 5 yulduz. Demak, ikkinchi tug'ishiga. Mana bunisi? Bunisi o'tkirjon 3 oylik bug'oz. Qirg'izdan o'tgan. Mana bolasi novoscha. Bolasi novoscha. 4 oydan oshdi bolasiga. 3 oylik bug'oz. O'zi 3 oylik qornida bolasi, bolasini sutdan chiqardik o'sha. Ayirdilar. Ayirdik, o'sha yemga anaqaga o'tdi emish gapon. Ayirdik. Endi ishqvozlar bo'lsa deb so'rasa. Buni ishqvozi Xudo xohlasa sirrazi olib ketadi nasib bo'lsa shvit tushunganlarga mana. Erkaklari mana bu yoqda bu. Mana bu tomoniga. Mana har bitta firmanikida bu. Xuddi shunday. Mana. Imbilima. Navozchaga aka va shu boshqa janrda ekan bu. Mana navozcha. Mana do'stlar. Mana onasiga yetib qo'yyapti. Mana navozcha. Va keyingi. Mana keyingimiz. İkinci qoringa bug'oz. İkinci qoringa bug'oz ekan mana. 9-chi oyga o'tib qoldi o'zi. 9 oylikmi aka bu? Ha, 9-chi oyga o'tdi hali. Bor u, endi 8 oy to'ldirdi-da. Mana. Yelinlarini oy. Yuvashliklari hammasi zo'r. Mana yelkalarini ko'rsatamiz. Endi nima bo'ladi? Mana. Mana do'stlar. Yerga yaqin mol deydimmi? Yerga yaqin mol ekan-da bu. Ha. Sitib yuraveradi. Biraz işte. Keyingisi? Mana bunimiz. Chorni piyostra, rossiyski. Rossiyskining tozasi. Originali. Mana. 7 oylik bug'oz. 7 oylik ham aka. 7 oylik bug'oz. 7 oylik bug'oz ekan mana. Original tozasi. Yilini sotib qo'ygan mana. Bo'ylari ham
1.55-60 chiqsa kerak. 1.55-60 chiqadi deyapti akamiz. Mana o'ta go'zal. Mana. Aka bu iniga ham ancha narsa bor ekan bu. Ha, juda katta. Mana, yoshligi ham ajoyib. Mana. Hamma narsasi joyida. Shoxlari ham bir chiroyli chiqibdi. Mana kelishganman, juda ham kelishganman. Zomidan aka, chorni piyostradan, shvit paroda va gibridlardan olib kelibsiz bugunga. Endi so'raganlar bor edi, shvitdan ham olib keldik o'tkazgan. Mana, so'raganlar aka, so'raganlarga sirazi mana tug'gani, bug'ozi, bolasi navozchalardan mana sigirlari, zurlari keldi. Ko'pchilik akalarim sabrsizlik bilan kutayotgandi. Mana akalar sizlarga. Yildiz baland juda ham o'tkazgan. Qaymog'i zo'r. Qaymog'i zo'r. O'ta zo'r yapti shvitlar. Qaymog'i o'ta zo'r. Mana. Qaymoqqa qiziqib, qaymoq deyman degan akalarimiz siraz bosamiz. Mana. Bolasidan ma'lumda aka. Ha, boladan. Bolasi. Mana buni ham bolasini boya olmadingiz, olib bering ana. Mana. Navozcha. Mana bolasi. Bolasi ham zo'r. Hozir bitta-bitta ko'rsatib o'tamiz. Hozir bitta-bitta narxlarini aytib, yetalab, yurgizib ko'rsatamiz. Birontasining nuqsoni yo'q. Yeb ichishi, sog'ligi, yilinlari hammasi haqida hammasi joyida. Mana. Mana sigirlarimiz. Birinchi qorin tush buzmagan unajina. Bola shvit. Bolasi shvit. Mana akalar yurishlariga e'tibor berib, taglariga, buzoqchasiga. Mana. Ajoyib sigir. Xudo xolasa nasib bo'lsa mana buni nechta suti bor endi aka? 7-8 ta suti bor. 7-8 litr bor. Ha, bolasi ham bir 2 oylik bo'lib qoldi, pashti katta bolasi ham. 1.5 oylik, 2 oylik bo'lib qoldi. 1.5 oy, 2 oylik bo'lib qoldi. Bo'lib qoldi. Yaqinda kuygan pib qolsa kerak. Bizni mahalladan olgandi, bilsangiz, shvit bilan ola chiqargandi. Ikkalasi ham bor mahalla. Aha. Ko'rib qoldim. Xudoga shukr, zo'r, aytgan suti beryapti. Mollar ham yaxshi chiqdi deb xursand bo'lib qoldim. Mana do'stlar. Mana. Xunoji birinchi tug'ishiga. Xudo xolisa buni ham sigir qilsa, ha aka. Nima dedingiz? Mana buzoqchasi ham ajoyib ekan. Sog'lom mollar akalar, ishonchli mollar kelib turib, mana firmasi sinab olaverasiz. Sinab olaveradi, sog'i. Sutlarini ko'rib, oldida sinab sharoit bor hamma narsa. Muammo yo'q. Muammo yo'q, kelib ko'rib olinglar. 18 deyapmiz, kam bor. Baholanishi, demak 18 million so'm, ya'ni kam bor, kelishtirib beramiz. Samarqand viloyatiga dastavkamiz bor. Bor. Kelishilganda ichida bo'ladi. Bo'ladi. Mana do'stlar, boshqa viloyatlarga ham bor, kelishilgan holatda faqat. Demak, savdo qilamiz. Aka, bizni uy manzil shayxda lakasa tashlaymiz desa, demak, ketavera orqasidan mol boraveradi, xudo xolasa, mana Samarqand bo'ylab. Demak, qo'shni ikkinchisi mana mana sigirimiz ham sigir yerga yaqin mol ekanda. Ha aka, nima dedingiz? Mana go'shtli mol. Ham bu yelkalari ham boshqachada, o'zi bolachasini ko'ring. O'ta go'zal ekan mana. Bolachasi navozcha. Mana akalar. Navozda ham mana zo'r, xudo xolisa. Buni nasllikka deb 4 yil, 5 yil olib qolaveradi, xudo xolisa. Mana zo'r mana. Sigirimiz ham o'zi chiroyli ekan, uzun ekan, ha. Uzun, uzun, uzun. Juda uzun ekan bu. Limuzin varianti bilan. Mana do'stlar, sog'imlari hamma narsasi zo'r. Kelib, mana tagiga yetib oldik. Nechta sutga beramiz aka? Endi o'tkirjon, bu o'z bolasi hali yaqinda anaqa bo'ldi. Hozircha 12 taga beraylik. 12 taga hozircha beramiz deyapti, lekin bu hali buzoqchasiga ko'p bo'lgani yo'q. Mana 40 dan keyin yana ko'payadi. Ochilib. Mana 15 ta sutga o'ylanmay beramiz. 15 ta sutga o'ylanmasdan akamiz 15 ta sutga beraman deyapti. Xudo xolasa bu 15 tadan ko'pini beraveradi nasib bo'lsa. Shu 40 dan aytsin ko'pini. Bolasi uydiraydigan holatga borsin, ko'paytiraveradi nasib bo'lsa. Shunday. Mana kelib, buni endi narxi qancha qilib beramiz aka? Buni narxini o'tkirjon 23 kam bor. 23 million kami bor. Samarqand viloyati bo'ylab dastavkamiz bor. Do'stlar, 23 million mana kami bor, bolachasi navozcha, xudo xohlasa bir yilda 23 million onasi padarka bo'g'ozlar tug'adi, xudo xohlasa. Qochib ketdi yaqin kunlarda, nasib bo'lsa. Keyingisi mana shvit. Akalar, qaymoq yeyman degan akalar
Kızık uğursun. Bana. Bana sigirdi kürün. Bana akili. Sütülerini. Bolası ne? Bolası gibi doğru verelik. Ne olsunca bolası? Bu şivit ham sütüne alış. Ham, değil mi? Güçüne alış ki hem kütü uğradı. Bola rasiskige gibrit. Rasiskige gibrit ekeyim. Hani akili bolası. Şivit sigirimiz uzayan zor ekeyim bana. Bana akili. Bir malı kürüp. Nişte süt gebiriyoruz. 15 dakika bir uğramız. 15 dakika bir uğramız. Bir uğramız. 15 dakika bir uğramız. Kırpıyorlar. Bana öz avudan bilse bulardı. Hali yakında tukkan. Nasıl bulsun? Şimdi siz maksimal halatta eti yapsınız. Kupu uzlarına ki. Tamam. Hep düşündü. Hakele 15 dakika süt gebiriyoruz yaptı. Bana sigiramız. 15 dakika süt gebiriyoruz. Bolası navosçu. Sigir zor. Bana. Tozalardan. Kırgız'dan doğru ütken. Boya kursatı ütkenimizi. Bir şulduz bana. Yıklarda bana piçetler yem var ona. Dostlar, kuru rastlığı daha olası. Demek ki kaymak uta zor da yapsa. Uzu. Bunu narkı ütkürcan? 24 yarım. 24 yarım mı? Baholanış. Samarqand bo'ylab dastavka. Samarqand viloyati bo'ylab barcha joylarga dastavkasi bespilotni yetkazib beramiz. 24 yarim. Yarim million kelishtirib beramiz. Kelishtirib, kami bor. Savdosi bor. Hammasini savdosi bor. 24 million 500 ming so'mga kesin savdosini qilamiz deyapti. E dastavkasi plus yetkazib beramiz. Hamma aytayotgan narxga sotmaymiz hech qachon. Savdo savdo. Savdoda baraka bor. Savdoda baraka. Do'stlar, aytgan narxga hech qachon sotmaymiz. Mana 4-chi sigirimiz. 4-chi sigirimizni o'zlaringiz xudo xolisi bahoni beraverasizlar. Mana shivit akalar. Bolasi o'zi xudo xolisi. Mana. Buzoqni o'zini bitta qo'yib beringlar aka. Mana. Mana akalar. Zavdan aka, bu xalqimlarga aytib beraylik. Bu tushliklariga, bu nima deyapti bu? Ha? Bana gelir. Vapşı zor. Bana. Şu gelecekte bana şimdi bulardı. Kıda halese bana simin talımızı karayın. Bana. Bana gelir. Bana simin talı. Bana. Buzak koydu var bir aylık buzak. Uta koydu. Uyumlarını karayın. Aldı tuşlarını oyunda. Tuşlikler git var bir aylık. Bunu karayın. Halkımla. Bana kusura. Navos mu sen navos? Kıda halese. Şivit tuzu. Mol muhlislar juda yaxshi biladi. Mana sigirimiz ham sho'x ekan. Ajoyib. 3 oylik qorinda buzib, demak, bolasi bor. Yon boshidan navoschasi bor. Savdoni kelishtirib ketaveramiz, xudo xolisa. Nechta sut beryapti aka shu holatiga? 10 taga beraveraman. 10 taga beramiz. 10 taga ichida 3 oylik. Ichida 3 oylik bolasi bor. Xudoyo, lekin 3 oylik bolasi qochgan sigir. Nasib bo'lsa, xudo xolisa. O'zi qorinlardan ma'lum o'tkazgan. Qorindan ma'lum. O'zi pastga tashla. O'zi 3 oylik bug'oz bolasiga aytib beraylik. 10 ta suti bor deyapti. Chisti Qirg'izistonlik mana birkalari, anaqalari, hammasi joyida. Mana pechatlar. Mana. Mana bu yerda ham pechati bor. Mana akalar. Mana quloqlarda firmaniki mana tozalardan. Demak, aka, eng qiziqadigan joyimiz narx qancha bu? O'tkirjon, 29 kam bor. 29 kam bor. Ona bo'ladi. Qoyillik. 29 savdosi bor. Kelishtirib beramiz deyapti. I dastavkalari bilan 29, lekin bu yerdagi hammasi aytilyapti-ku, u savdolari bor. Savdolari bor. Savdolari bor. Keyingisi chorni piyostran hosillari ko'rsatamiz. Mana do'stlar. Mana ikkinchi qoringa, turjon. To'q bug'oz. Ikkinchi qoringa to'q bug'oz. Yaqinman. Mana. Mana. Ovni qarang. Ko'zkalar. Mana do'stlar. Mol o'zi ma'lum, endi mol ekan. Yerga yaqin mol ekan. Ham go'shtli, to'shliklarga to'r beraylik, mana akalar. Mana 8 oy to'ldirib, 9-chi oyga o'tdi mol. 8 oyni to'ldirib 9 ga o'tdi deyapti akamiz. Mana mol. Juda yuvosh. Mana. Orqalar. Mana. Xudo xolisa yaqin kunlarda xursand qiladi. Nasib. Uyga olib borganda bir xursand bo'ladi, tug'ilganda aka sevinchini sizdan so'rayman, nasib bo'lsa akalarimiz. Mana. Audio yaxshi beradi. 20 tadan kamiga bermayman. 20 tuga? 20 ta sutiga javob. 20 ta sut beradi, xudo xolisa 90. Mana. Bollar ham yaxshi bo'ladi.
endi bo'ladi? Qancha baho? Buni bahosi o'tkirjon. 24.5 kam bor buni. 24.5 million so'm kam bor. Kelishtirib beraveramiz. Kelishtirib beramiz. 24.5 million so'm kam bor deyshyapti akam sana. 24.5. Keyingisi aka? Mana keyingisi chisti rossiyski. Chisti rossiyski. Chorny piostra deganlari akalar mana shu bo'ladi mana. Mana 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 mana. Bo'y 55 160. Bo'y 7 oylik qorinda bolasi bor. 7 oylik qorinda bolasi bor ekan mana. Mol o'ta anaqa. Zo'r mol. Mana. Rossiyskini juda ham tozasi. O'zi aka mana yurishlariga qarang buni. Hamma yog'i top toza akalar, sog'lomligiga garantiya. Mana. Chorny piostra 7 oylik qorinda bolasi bor. Mana akalar. Demak, kelib ko'rib tekshirib, yuvoshliklari juda zo'r o'tkazgan. Hozir bog'lasam ko'rsatib beraman yana. Yosh ustularini qarang. Mol o'ta baqotmi? Endi mol ekan aka. Endi mol ekan mana. Keling. Mana. Yelkalari. Ko'rib, bemol mana tutamlarni ushlab, yuvoshliklari. U hech qanday anaqasi yo'q. Nuqsoni yo'q. Yetalaganda sho'x bo'lishi mumkin. Lekin mana ushlab ko'rganda hammasi, ushlab bu ham narsa. Hammasini bemol taglarini ko'rib ushlab muammosiz. Muammosiz. Muammosiz akalar mana. Endi mana akalar mollar hammasini ko'rsatib o'tdik. O'ta sifat darajadagi mollar. Mana chorny piostra bor, shvitlar bor, hamma-hammasidan kelgan ona bolalaridan. Albatta oladigan so'nglar ekranda raqamlarga murojaat qilamiz. Do'stlar, lokatsiyalar tashlab beriladi Telegramdan. Sizlarga kelaveramiz, topishga qiynalmaymiz. Shunday. Mana akalar. Nizomiddin aka. Xudo xohlasa savdodan tashqari yana kirishtirib beramiz. Shu yetkazib beramiz. Albatta. Savdoni qilamiz, yetkazib beramiz. Shu savdosini qilsa, kirishtirib beramiz. Hech qachon aytganlarga sotilmaydi. Aytilgan. Bitta narsa har doim aytamiz, agar shu yaqinda bo'lsa, erinmaydigan akalarimiz bo'lsa, mana qochadigan bo'lsa, mana shu navosga qo'yib beramiz aka bonusiga. Xo'p, shunday. Bonusiga ana shu katta navosimizga qo'yib beramiz. Endi negativchilar ham negativ yozmay o'zicha bir kiyib ko'rib ketsa olmasa ham bir. Bozorga solishtirsin. Boshqa anaqalarga solishtirsin. Hech qachon qimmat chiqarganimiz yo'q. Kelib ko'rib, mol tagida savdosini ko'rib olsin. Akalar, endi molga tushungan odam kelyapti, сразу olib ketyapti. Endi har xil inson bor, negativ kommentariyalarga bildiradi. Qaysi insonlar ham bitta kelsin, bozorlarda ko'rsin. Endi oluvchilarga ham o'tgan safar aytgandingiz, hamma joyda ko'rsin. Ana undan keyin kelsin degandingiz, to'g'rimi? Do'stlar, hamma joyda ko'rib, ana undan keyin kelaveringiz. Narxlarni solishtirgan holatda akalarimiz chiroyli qilib baholarini qo'ydi. Nizomda kamz raqamlari, demak, ishlayveradi. Aka, ishingizga, kasbingizga baraka. Salomatlik, chorvoshi qog'ozlari. Hammaga omad. Like tayishmasin. Like bosib, qarindoshlarga yuborib qo'yamiz akalar. Ko'pchilik inson izlab yurgan bo'lishi mumkin. Savobga qilasiz. Xudo xolisa, qarindoshlarga yuborsa, chaki qo'ymadan foydalanaveradi. Ana do'stlar, hammaga omad, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Mana zo'rlari.